Hemen ya salam olayım. Köpçelikler 10 Pro 8'ge 250 volt soruyanda o soru. Kıskaçı az sorucu kuytamız. Dostlar bana Redmi Note 10 Pro 8'ge 250 volt dali. Bana telefon çanı özü. Nasıl tüzülüşte buladı. Bana orka dizayni. Bugün dostlar plus çol steklo 5 platna hediye buladı. Bunaka kala sosu var. Çiroyli çol tanlaptakilarımız. Köpçelikler kamerası kızı kadar rostu yap. Hazır kamerasını kursatıp ötamız. 108 megapiksel kamerası var. Вообще некин оперативка 8 памяти 250 болды. Мы. Достар өзләрегез баһа бирәсезләр. Вообще iPhone-дан аптыны алыпты ю. Ака кайсы метродан келдегез? Мен Нагорный метродан келдем. Ага. А алдын күзәтеп юрардыңызмы? Канча пайтаны күзәтәмен? Гаһанчын келеп, шуйдан сорап хәрәкәт алып китәмен. Сезгә каттакон, сезгә каттакон рәхмәт. Bizning magazin tanlaganingiz uchun mana shunday podpischilarimizga tavsiya berasizmi? Bizning telefon magazinimizni tanlashga tavsiya berasizmi? Kelib ko'rib, yoqgan bo'lsa olishiga tavsiya beraman. Narxlari qanday? Kabi. O'zlariga tavsiya qilardim. Tavsiya qilasiz. Narxlar qulay narxdami? Qulay ancha. Siz haligi nima qiyangizga men ham gapim kelishmay qoldi. Dostlar, undan tashqari Arabiyakasi ham bor. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va boshqa davlatlarga bilet kerak bo'lsa, shu nomerlarga bemalol chiqaverasizlar. Agar akamga o'xshab mana shunday telefonlar olmoqchi bo'lsangizlar yoki dastavka qildirmoqchi bo'lsangizlar, mana shu telefon nomerlarga bemalol chiqaverasizlar. Hozir biletlarimiz ko'p joyga arzon bo'lgan. Qayerga eng arzon bilet aka? Toshkentga, Buxoroga 6.5 ming. 6.5 ming nami? Ha, 6500. 6500. Gavi aka. Akalar eshitdingizlar, biletlar 6500 dan. Вообще, 3-4 bo'lib.